Rahmatli akamizni ixlosi baland edi sizga. Shunday edi. Har bir mijozimiz, siz mana shu yerdan ovqatlanib, tanovvul qilib, rozi rizo bo'lib, alhamdulillah deb chiqib ketsangiz, akamizni ruhi shod bo'lib, savobi boradi. Mana shu akamizni o'tganiga mana bir yil bo'libdi. Akamiz nomidan akamizni eslab mana shu to'nni kiyib yurasiz, xudo Voy, xohlasa. Olib kel. Bo'ldi, bismillah. Kiyib ol. Ana, ana. Amin. Xudoyo, Xudovondo, hoji opoqim, hoji onalarim, Azizbek u oxirat dunyosida turib ham bularni mehriga shu narsani solib, dunyo libosi bilan bizni yasantirgan ekan. Xudoyo, Xudovondo, aziz ukamni jannat liboslari bilan, jannat kiyimlari bilan Alloh ziynatlasin. Amin. Xudoyo, uni ruhi rozi va shod bo'lib kulib yuborsin hozir Xudo qilgan gaplarimizga. Buni boqib tarbiya qilgan otajonlariga, onajonlariga ta'zimlar bo'lsin. Allohu akbar. Umringiz uzoq bo'lsin, siz ham, qora aka. Birma bir ketmoq aniq navbat bilan. Bir-biringiz yod eting hurmat bilan. Barakalloh. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat.